12 kanalni tomosha qilayotgan barchaga assalomu alaykum deymiz. Pekin hamda Washington o'rtasida bir necha yillardan beri savdo, sanksiyon va shu kabi ko'plab urushlar davom etib kelayotganiga butun dunyo ko'nikib qoldi. Ammo xalqaro pandemiya yuzaga kelgan vaziyatda ushbu mavzu dunyo nashrlarining birinchi qatorlaridan nariga ketdi. Kundan kunga vaziyat og'irlashib borgani sayin Amerika aynan koronavirus muammosidan Xitoyga qarshi foydalanishga qaror qildi. Oqibatda vaziyat yana ham keskinlashdi. Ushbu keskinlik shu darajaga borib yetdiki, endilikda gap shunchaki savdo sanksiyalari haqida emas, Sharq va G'arb o'rtasidagi keskin harbiy to'qnashuv haqida bormoqda. Xitoy hodisalarning aynan shu tarzda rivojlanishiga tayyorlanyapti. Buning uchun o'lkada kerakli barcha tayyorgarlik ishlari boshlab yuborilgan. Ikki держава o'rtasidagi ochiq urush ehtimoli qanchalik katta? Pekin hamda Washington munosabatlarining bunchalar keskinlashib ketishiga nimalar sabab bo'ldi? Ushbu holat boshqa mamlakatlarga qanday ta'sir qiladi? Mazkur savollarning javobini bizning bugungi videorolik orqali batafsil bilib olasiz. Yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga a'zo bo'ling va biz boshladik. Aksariyat ommaviy axborot vositalaridan farqli o'laroq faqatgina tekshirilgan materiallar bilan ishlovchi Reuters xalqaro agentligi eksklyuziv ma'lumot e'lon qildi. Unda aytilishicha, Xitoylik bosh harbiy analitika markazi tomonidan berilgan bayonotnomada Osmon imperiyasi hukumatı AQSh bilan bo'lajak urushga tezkorlik bilan to'laqonli tayyorgarlik ko'rishni boshlagani haqida aytilgan. Bu yerda gap allaqanday sovuq yoki savdo urushi haqida emas, haqiqiy harbiy to'qnashuv haqida bormoqda. Tabiiyki, Britan axborot agentligi katta shov-shuvlarga sabab bo'lgan ma'lumot manbasini aniq aytmagan. Bayonotnomadan keltirilgan mazkur iqtiboslar aniq va so'zma-so'z berilmagani ma'lumotni yetkazgan inson xavfsizligini ta'minlash uchun xizmat qiladi. Biroq hali tasdiqlanmagan ushbu ma'lumotlarning o'zi ham butun dunyo geosiyosatida katta to'fonga sabab bo'ldi. Agar Sharq va G'arb o'rtasida ochiq urush holati yuzaga keladigan bo'lsa, bu mavjud vaziyatni beqaror holatga olib kelishi, butun dunyo tinchligiga tahdid solishi va katta iqtisodiy yo'qotishlarga sabab bo'lishi tayin. Bu xalqaro bozorning ko'plab yirik vakillariga zarar olib keladi. Agar bugungi kunda dunyodagi barcha mamlakatlar koronavirus pandemiyasi tufayli chuqur inqiroz holatini boshlaridan kechirayotganini hisobga oladigan bo'lsak, 3-jahon urushining boshlanishi ortga qaytarib bo'lmaydigan halokatli oqibatlarga sabab bo'lishi tayin. Reuters agentligi tomonidan e'lon qilingan ma'lumotni jurnalistika sohasining navbatdagi hiylasi yoki g'iybatchi insonlar fitnasi o'rnida ham qabul qilsa bo'ladi. Ammo bunga ikkita muhim va real jihat mutlaqo imkon bermayapti. Birinchidan, agar tarixga nazar tashlaydigan bo'lsangiz, xalqni inqiroz vaqtida inqilobiy va separistik kayfiyatdan chalg'itishning yagona yo'li ularni tashqi dushman bilan kurashishga jalb qilish bo'lgan. Ayni vaqtda Amerika chuqur inqiroz holatida ekanligini hisobga olsak, bu taxminni haqiqat o'rnida qabul qilish uchun asos yetarli bo'ladi. Bundan tashqari, xalqaro pandemiya vaqtida urush boshlash Amerikaga mutlaqo xos bo'lgan ishdir. Washington strategoglarining prinsipiga ko'ra, hech bir inqiroz holati besamar ketmasligi kerak. Koronavirus pandemiyasi esa Xitoy va Oq uy o'rtasidagi barcha muammolarni hal qilishning ajoyib imkoniyatidir. Zero Xitoy, Iroq yoki Eron emas, ushbu ikki mamlakat o'z vaqtida harbiy va iqtisodiy potensial jihatidan AQShga jiddiy raqib bo'la olmagan edi. Pekin esa Amerika uchun juda jiddiy raqib sanaladi va uni yengish uchun bor zaxiralarni ishga solish talab etiladi. Ammo shuning o'zi ham g'alaba yoki durang uchun kifoya bo'lmasligi mumkin. Washington to'laqonli urush boshlash uchun o'z aktivlarini ishga solishi bilan bir qatorda dunyo hamjamiyati yo'q deganda ularning bir qismi tomonidan ko'rsatilajak yordamga ehtiyoj sezadi. Zero biroz avvalroq tilga olib o'tilganidek, G'arb va Sharq o'rtasidagi qizg'in kurash deyarli barcha mamlakatlarni o'z domiga tortib ketadi. Dunyo ushbu keraksiz muammoni kim keltirib chiqargani haqida o'ylamay ham qo'yadi. Shu sababli Washington koronavirusning aynan Xitoydan kelib chiqqanini barchaga uqtiradi. Ushbu vaziyatdan o'z manfaati yo'lida foydalanadi. Zero pandemiyaning Xitoydan tarqalgani bugungi kunda Amerika uchun qo'ldan boy berilgan g'alabani ortga qaytarishning yagona usuli bo'lib qolmoqda. Bunday imkoniyatdan foydalanish uchun Oq uyda juda qisqa fursat va bittagina qaror bo'lsa kifoya.
Vashington aynan shu yo'ldan borishga qaror qildi. Yaqindagina Qo'shma Shtatlar Pekinni koronavirus pandemiyasining tarqalishiga sababchi bo'lganligi tufayli barchaning ko'z o'ngida jazolash uchun undan $1 trillion miqdoridagi badal undirmoqchi va buni Xitoy oltin zaxirasidan olmoqchi ekanligini oshkor qildi. Avvallari bu kabi bema'ni fikrlar faqatgina hech narsaga arzimaydigan kechki tok-shoular vaqtida ayrim radikal senator respublikachilar tomonidan aytilgan bo'lsa, bugungi kunga kelib ish Oq uyning rasmiy vakillari chiqishlarigacha yetib keldi. Bu o'rinda AQSh strateglarini o'rningizdan turib olqishlamasligingiz mumkin emas. Bu siyosat olami uchun juda kuchli yurish bo'lib, u AQShga kerakli xalqaro ko'makni qo'lga kiritish uchun to'liq imkon beradi. Gap shundaki, Xitoy tomonidan berilajak $1 trillion AQSh faqat o'ziga olib qolmoqchi emas. U mazkur mablag'ni Xitoy virusdan zarar ko'rgan barcha mamlakatlar orasida taqsimlashni reja qilyapti. Oddiyroq qilib aytadigan bo'lsak, Oq uy boshqa mamlakatlar sadoqatini sotib olmoqchi va buning uchun o'zining asosiy raqibi pullardan foydalanadi. Xitoyliklar tomonidan yaratilgan deya taxmin etilayotgan virus sabab og'ir iqtisodiy inqiroz bilan to'qnashgan dunyo mamlakatlari Xitoy trillionining taqsimlanish jarayonida ishtirok etishdan bosh tortmaydi albatta. Ammo Pekinning pulini olish o'z-o'zidan uning raqibiga aylanish bilan barobar. Bunga esa dunyodagi hech bir mamlakat yolg'iz o'zi jur'at qila olmaydi. Shunday ekan, koronavirus uchun badal olishni istagan har bir mamlakat o'z navbatida AQSh tomonga o'tadi. Bundan tashqari, Xitoyni virus uchun jazolashga qaror qilgan Amerika Pekindan olgan qarzlarni qaytarmaslik haqida ham qaror qilib bo'ldi. Bunday holatda qarzni o'zboshimchalik bilan unutib yuborish Amerika odamlariga biroz avvalroq tilga olingan badalning bir qismi sifatida tushuntiriladi. Go'yoki Pekin Vashingtonga qarz o'rnida pul bergan, aslida esa pandemiyadan ko'rilgan ulkan zarar uchun avvaldan badal to'lagan bo'lib chiqadi. Adolat nomi bilan amalga oshirilishi kutilayotgan mazkur reja okean ortidagi oliy nasab janoblarning zamonaviy axloqiy kodeksida to'liq mos kelishi aniq. Amerika badalni undirib olgan taqdirda ham bundan o'ta faxrlanib yurishi turgan gap. Bunday iqtisodiy syurprizni qo'lga kiritgan Vashington katta ehtimol bilan avianatsistlar guruhini ham e'tibordan chetda qoldirmaydi. Shunday ekan, Xitoy analitiklarining ehtimoliy urush haqidagi bayonotnomalari aslida Oq uyga xizmat qiluvchi ommaviy axborot vositalari tomonidan o'ylab topilgan paranoik hujjat emas. Bu shunchaki kelgusida sodir bo'lishi kutilayotgan hodisalarning ehtimoliy taxmini xolos. Bundan tashqari, Reuters tomonidan e'lon qilingan ma'lumotni boshqa agentliklar ham tasdiqlashi unutmaganlar. Misol uchun, Amerikaning Vice nashri ma'lumotlarni yanada osonroq va to'g'ridan-to'g'ri tahlil qilib chiqdi. Xitoy koronavirus pandemiyasi tufayli Vashington tomonidan berilajak javob zarbasi to'laqonli urushga olib kelishini tushunib bo'lgan. Albatta, faol harakatlarni boshlash oldidan Vashington media olami an'anasini amalga oshirgancha Pekinni yovuzlik qo'rg'oni sifatida e'lon qiladi. Amerika yetakchisi navbatdagi majlis chog'ida koronavirusning aynan Xitoyda yaratilganini isbot etuvchi kukun to'la probirkani dalil sifatida boshqalarga ko'rsatsa ham ajab emas. Aslida ular uchun bahonaning keragi yo'q. AQSh Xitoyni to'g'ridan-to'g'ri urushga chorlamasa ham uni sanksiyalar bilan o'ldirishga harakat qiladi. Ammo Xitoy Vashington tomonidan reja qilinayotgan ishga bosh qo'shadimi yo'qmi, bilib bo'lmaydi. Menimcha, mojaro harbiy to'qnashuv shaklida davom etadi. Ustiga ustak harbiy to'qnashuv uchun Xitoydagi potensial nuqtalar soni yetarlicha. Gonkong, Tayvan, Janubiy Xitoy dengizidagi uglevodorod konlari va ko'p sonli orollar buning uchun ayni muddaodir. Agar Xitoy jinoyatlari ro'yxati shuning o'zi bilan to'lmay qolib ketsa, Amerika diplomatlari ro'yxatga zamonaviy pandemiyaning ajdodi sifatida o'rta asrlarda Yevropada kuzatilgan o'lat epidemiyasini ham qo'shib qo'yishadi. Amerika nashrlari bundan avval ham bir necha bor Xitoyga qarshi ish ko'rganlari ma'lum. Ularning asosiy maqsadlari esa Amerikani agressiv tashqi siyosat ta'siri vaqtida qo'llab-quvvatlash bo'lgan. Biroq Oq uy agar haqiqatdan ham AQSh va Xitoy o'rtasida harbiy to'qnashuv yoki sanksiyon urush kelib chiqadigan bo'lsa, ayni vaqtdagi iqtisodiy tizimdan asar ham qolmasligi, Amerikaning o'zi ham global pul mablag'lari oqimi va ishlab chiqarish zanjirlaridan butkul mahrum bo'lishini o'ylab ko'rayotgandir. Haqiqat shundan iboratki, Xitoy va Amerika zaif holatda bo'lsa ham ushbu inqirozdan chiqib ketishi mumkin.
ularning ta'sir kuchi o'z vatanlarida ham, xorijda ham ayanchli holatga keladi. Buning oqibatida har bir sohada xalqaro anarxiya tomon o'ta sekin, ammo kuchli dreyf holati boshlanadi. Ushbu vaziyat xalqaro xavfsizlikdan tortib, savdoga qadar, hattoki pandemiya bilan kurash sohasida ham bevosita kuzatiladi. Shunday ekan, ushbu urushning biror g'olibi bo'lmaydi. Xitoy o'zini o'zi qayta tiklashi mumkin, biroq Qo'shma Shtatlar hodisalar qanday tus olishidan qat'iy nazar gegemoniya bilan butun umrga xayrlashishi aniq. Do'stlar, videorolik sizga ma'qul kelgan bo'lsa, like orqali bularni isbotlang. Keyingi uchrashuvlarga qadar omon bo'ling do'stlar. Yana ko'rishamiz.